barchangizga bugungi boshlangan to'ylar muborak bo'lsin. Imonsizdan o'r topgan, ajalga ham qo'l ochgan, terak ekib tol chopgan, bandasini kim ko'rgan? Molon berib o'g'liga, urgumchakning to'riga, yurib borgan go'riga bandasini kim ko'rgan? Ota, ona, el, vatan, nomiga she'r bitmagan, umrida sevilmagan, to'yni havas qilmagan bandasini kim ko'rgan? Avvalambor, assalomu alaykum to'y sevar, san'at sevar aziz xalqim. Assalomu alaykum bardoshim mustahkam, iymoni bud. Boshiga dard tushganda uni ko'z yoshlari bilan emas, balki kulgu bilan yenguvchi. Allohimning bergan har bir quvonchli hamda og'ir kunlardan metin iroda bilan o'tuvchi. O'z baxtidan ko'ra farzandlarining baxtini ustun qo'yuvchi aziz zamondoshim. Yaratgan Allohimga beadad shukronalar, hamdu sanolar bo'lsinki, o'zbekimizning faizli bir xonadonida bugun yana bitta baxtli oila barpo bo'lmoqda. Albatta ushbu kechamizni asosiy sababchilari chiroyli bir, faizli bir koshonaning Olot tumanining ko'rki sanalmish Abdurasul ota tantanalar saroyining shoh suppasini taxtu ravonini bezatib turgan ikkala yoshimiz kelinu kuyovimiz. Kuyovimiz azizjon hamda kelinimiz Maryam xonlarning baxtu sal oqshomlari. O'zimizga berilgan fursatdan, imkoniyatdan foydalanib kelinu kuyovimizni bugungi unutilmas lahzalar bilan chin yuragimizdan muborakbod etamiz. Sizlarga baxt, baxtdan oltin taxt yori bo'lishini yaratgandan so'rab qolamiz. Muborakbod etamiz bugungi farzand to'ylar bilan Bobomurod bobojonlarni, Norgul buvijonlarni, Gulnora yangamizga farzand to'ylari muborak bo'lsin. Beknazar akamizga farzand to'ylari muborak bo'lsin. Zafar aka, Muhabbat yanga farzand to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Yangiboy bobomizga, Gulnora ayamizga nabira to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Hurmatli do'stlar, qadrli davramizni aziz mehmonlari. To'yimiz davrasi ochiq. To'yimizga chaqirilgan, taklif qilingan mehmonlarimizni aksariyati kelib bo'lishdi. Yana kelsalar kutaveramiz. Ushbu faizli koshonada to'kin dasturxonimizga tortiq qilingan hamda bundan keyin tortiq qilinadigan nozu ne'matlarimiz sizga muntazir va albatta bugungi tantanali kechamizni chiroyli qilib, esda qolarli darajada qilib o'tkazib berish uchun kelin kuyovlarimizni baxtli onni bir umrga tarix zarvaraqlaridan muhrlanib qolishdi. O'zlarining hissalarini ulashish maqsadida Ko'xna Qorako'l va Azimdan qadam ranjida qilgan san'at jamoasi bilan sizni yaqindan tanishtirib o'tamiz. Qator yillar mobaynida xalqimizni yaxshi kunlarda, to'y va hashamlarda o'zlarini beminnat xizmatlarni ulashib kelayotgan betakror iste'dod sohibi xushovoz xonanda o'zlarining bir qancha qo'shiqlari bilan allaqachon xalqimizning qalbidan, ko'nglidan chuqur joy egallab ulgurgan betakror iste'dod sohibi Xandam Faxriddinov boshchilik bir guruh san'at jamoasi aziz mehmon barchangizga yaxshi kayfiyat, ochiq ishtaha hamroh bo'lishini tilab qolamiz va san'atkorlarimiz jamoasidan bugungi oqshomimizga talgan betakror taronalarimizga navbatni havola qilamiz. Kelin kuyovlarimizga yana bir bora bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Azizjon baxtli bo'linglar. Sizlarga o'zlaringiz xohlagan, o'zlaringiz istagan paytda o'tirishga ruxsat. Bemalol o'tirib olib, chiroyli qo'shiqlarimizdan bahramand bo'laveringlar. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun.
saklap Allah mənə deyimən